Assalomu alaykum barcha YouTube kuzatuvchilari. Siz yana bizning kanaldasiz. Agarda kanalimizda mehmon bo'lsangiz, podpisatsiya tugmasini bosing va keyingi dasturlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun esa qo'ng'iroqcha tugmasini bosishni unutmang. Agar ushbu dasturimizni o'tkazib yubormang, sizga kattadan katta foydasi tegishi mumkin. Biz ushbu dasturimizda 100% ishga tayyor hamda kompleks sotiladigan texnikalarni chiqarishga harakat qildik. Agarda shunga o'xshash reklama xizmatlari bo'ladigan bo'lsa, ekrandagi raqamlar orqali biz bilan bog'lanishingiz mumkin. Sotiladigan ushbu sotuvga qo'yilgan texnikalarimiz o'z egalarini tez va oson topish uchun bir dona like tugmachasini bosishni esdan chiqarmang. Biz esa sizni uzoq kuttirmagan holda sotiladigan texnikalarimizning ma'lumotini keltirib o'tamiz. Demak, ekranda guvoh bo'lib turgan ushbu T40 rusumli traktorimiz sirasini sotiladi. Traktorimiz 100% ishga tayyor idealni holatlarda turibdi. Texnikamizga qo'shimcha ravishda pritsip hamda chizili qo'shib beriladi. Narxini 35 million so'm deyishyapti, savdosi bor kelishtirib beriladi. Ushbu texnikamizga qiziquvchilar bo'lsa, ekrandagi raqamlar orqali qo'shimcha ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Texnikamiz Samarqand viloyatida turibdi. Biz esa navbatdagi sotuvga qo'yilgan texnikamizning ma'lumotini keltirib o'tamiz. Traktorimiz TT80 sirasini sotiladi. 2000 yilda ishlab chiqarilgan ushbu texnikamiz texnikamizga qo'shimcha ravishda koreyский присводборчик qo'shib beriladi. Narxini 18 ming dollar deyishyapti, savdosi bor kelishtirib beriladi. Agarda qiziquvchilar bo'lsa, ekrandagi raqamlar orqali yanada ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Texnikamiz Surxondaryo viloyatida. Biz esa navbatdagi sotiladigan texnikamizning ma'lumotini keltirib o'tamiz. Hyundai 1400W7 ekskavatorimiz sirojni sotiladi. Texnikamiz 2003 yilda ishlab chiqarilgan, holatlari ideal, hozir ham ishlab turibdi, ishga 100% tayyor. Narxini 42 ming dollar deyishyapti, savdosi bor kelishtirib beriladi. Agarda texnikamizga qiziquvchilar bo'lsa, ekrandagi raqamlar orqali yanada ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Texnikamiz Sirdaryo viloyatida turibdi. Biz esa navbatdagi texnikamizning ma'lumotlarini keltirib o'tamiz. Pogruzchigimiz XSMG LW300F sirojni sotiladi. 2014 yilda ishlab chiqarilgan ushbu texnikamiz. Texnikamiz 1.8 kublik hajmga ega. Hali 8000 soat ishlagan, holatlari ideal, umuman moy yemaydi. Narxini 250 million so'm deyishyapti, albatta savdosi bor. Agarda texnikamizga qiziquvchilar bo'lsa, ekrandagi raqamlar orqali yanada ma'lumotlarni bilib olishingiz mumkin. Texnikamiz Toshkent viloyatida turibdi. Qadrdonlar, dasturimiz sizga yoqqan bo'lsa, bir dona like tugmachasini bosib qo'ying. Xato va kamchiliklar bo'lsa, biz bu uchun uzr so'raymiz. E'tiboringiz uchun rahmat.